Бүгін анашым туған күні, сол себептен анашымды құттықтаймыз. Бес бармақтың асаушысы, себепшісі анашымды құттықтаймыз. Azal yaratganda Xudo shirin so'zga joni fido ayoldir u, ayoldir u. Orzusidan kechib goho yori uchun qilgan vafo ayoldir u, ayoldir u. Yo'g'iga ham ko'nib ketgan, ro'zg'orini mahkam tutgan ayoldir u, ayoldir u. Eh, o'zi yetmay Bugun o'zim kutganman deysiz, to'g'risini ayting. Biza kunlarni bunaqa qilmanglar deb bizga necha marta tayinladi. Bu qizim bilmay qoldi. Yo'q, endi Muqaddasdir nozik.